Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'sha mashhur Shaytanat filmidagi Xongiri obrazini gavdalantirgan aktyor Rustam Qayumov shaxsiy hayoti haqida gaplashamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz video rolingni boshladik. Shaytanat serialidagi Xongiri obrazini gavdalantirgan bu aktyor Rustam Qayumov 1973 yil 7-sentyabr sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. U ko'pchiligimizga tanish O'zbekiston xalq artisti marhum kinooperator Malik Qayumovning nabirasi hisoblanadi. Qahramonimiz Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanidagi 50-sonli o'rta maktabda o'qigan. Keyinchalik esa Toshkent avtomobil yo'llari oliygohida tahsil olgan. Rustam Qayumov tomoshabinlarga o'sha mashhur Xongiri obrazi bilan tanilgan bo'lib, aktyor sifatida faqat Shaytanat serialidagina suratga tushgan. Bu serialdan keyin u boshqa birorta film yoki seriallarda ishtirok etmagan. Rustam Qayumov keyinchalik o'zi o'qigan soha bo'yicha faoliyat yuritgan. Bugungi kunda aktyor 48 yoshda bo'lib, yaqinlari bilan Moskva shahrida istiqomat qiladi. Shaytanat serialidagi yana bir aktyor Arman, ya'ni Manukyan obrazi bilan tomoshabinlarga tanish bu aktyor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mikhail Kamuniskiy bo'lib, u 1953 yilda Toshkent shahrida tavallud topgan. Bu aktyor 1980 yilda Toshkent teatr va rassomchilik san'at oliygohini tamomlab, O'zbekiston Davlat Yoshlar teatrida ish boshlagan. Keyinchalik u Rus akademik drama teatri, Mark Vail nomidagi Ilhom teatr studiyasi hamda Olovuddin nomidagi teatrda aktyor va rejissor sifatida faoliyat yuritgan. Aktyor Mikhail Kamuniskiy o'zbek tomoshabinlarga nafaqat Manukyan obrazi bilan, balki 7 haykal 1 kal filmidagi roli bilan ham juda yaxshi tanish. Aktyor hozirgacha 10 oshgan filmlarda suratga tushgan. Bugungi kunda aktyor 68 yoshda bo'lib, oilasi bilan o'zi tug'ilib o'sgan Toshkent shahrida yashab kelmoqda. Biz bilan qoling va bizni kuzatishda davom eting. Yulduzlar hayot haqida qiziqarli ma'lumotlarni qo'yib boramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling.